assalomu alaykum amerika ovozi muxlislari bugun dunyoda ro'y bergan muhim voqealar tafsiloti bilan tanishishni istasangiz kelasi salkam o'n daqiqa davomida biz bilan bo'ling bugun yigirma birinchi sentyabr seshanba

dunyo kattaroq tartibsizlikka kattaroq xavfga yuz tutmoqda noto'g'ri yo'ldan ketyapmiz hal qiluvchi palladamiz deydi bmt bosh kotibi antonio guterrish bir necha mamlakat rahbarlari noyabrda shotlandiyada bo'ladigan iqlim o'zgarishiga doir muhim anjumandan oldin to'planib qilinishi kerak bo'lgan ishlar haqida gaplashdi ular boy davlatlarni rivojlanayotgan mamlakatlarga iqlim o'zgarishi oqibatlariga qarshi kurashda va yangi andozalarga amal qilishda yordam berishga chaqirdi iqlim o'zgarishining ta'siri ko'p jihatdan rivojlanayotgan mamlakatlarga og'ir kelmoqda dovullar yong'inlar toshqinlar uzoq muddatli iqtisodiy zararga sabab bo'lyapti rivojlangan mamlakatlar esa so'nggi 200 yildan beri atmosferaga zararli gazlarni chiqarib iqlim o'zgarishini tezlashtirmoqda rivojlanayotgan dunyoga yordam berishimiz kerak dedi britaniya bosh vaziri boris Johnson. dunyoda emlanmagan odamlarni vaksina bilan ta'minlab covid 19 ga barham berish yana bir muammo jahon sog'liqni saqlash tashkiloti 2022 yil o'rtalarigacha jahon aholisining 70% foizini no emlashni maqsad qilgan biroq qashshoq davlatlarda bu maqsadga erishish uchun imkoniyat yo'q chorshanba kuni aqsh prezidenti jo bayden virus tarqalishining oldini olish masalasini muhokama qilish uchun virtual majlis uyushtirmoqda. Prezident bayden dunyodagi ittifoqchilarimiz va hamkorlarimiz bilan maslahatlashgan holda covid 19 pandemiyasini to'xtatishga ahd qilgan vaksina ishlab chiqarishni kengaytirish uni ehtiyojmand davlatlarga yetkazish hamda dunyo bo'ylab sog'liqni saqlash tizimlarini kuchaytirish maqsadida hukumatlar bizneslar xalqaro tashkilotlar va fuqarolik jamiyati koalitsiyasini tuzyapmiz deydi aqshning bmtdagi elchisi linda tomas grinfield biroq iqlim o'zgarishi va pandemiya mavzulari geosiyosiy masala afg'onistondagi vaziyat soyasida qolib ketishi mumkin represents... afg'oniston <imitation> birlashgan millatlar tashkiloti uchun ulkan gumanitar muammoga aylandi ochlik va siyosiy tartibsizlik davrida afg'onlar taqdiri bmt agentliklari qo'lida bo'ladi deydi xalqaro inqirozlar guruhi vakili richard govan katta likka a'zo mamlakatlar tashqi ishlar vazirlari chorshanba kungi majlisda afg'oniston mavzusida gaplashadi jahon rahbarlari ham birga bir uchrashuvlarida bmt minbaridan turib yoki oldindan yozib olingan video murojaatlarida bu masalani ko'tarishi kutilmoqda. kutilmoqdatolibonni ayollar va qizlar huquqlarini himoya qilishga majburlashda bosh assambleya qo'lidan ko'p narsa kelmaydi dedi govan bugun jo Biden bosh assambleyaga aqsh prezidenti sifatida ilk bor murojaat qildi amerika rahbari covid 19 pandemiyasi iqlim o'zgarishiga qarshi kurash afg'oniston inson huquqlarini himoya qilish demokratiya va xalqaro qoidalarga asoslangan tartib haqida gapirdi afg'onistonda Taliban harakati qizlar o'rta ta'limi bo'yicha bir qarorga kelgani yo'q hozircha guruh so'zlovchisi zabihulla mujohid bugungi matbuot anjumanida masala tez orada hal bo'lishiga hukumatga ayollar kiritilishi mumkinligiga ishora qildi <laughs> vazirlar mahkamasini kuchaytirishga harakat qilyapmiz va inshoolloh ayollar ham zarur joylarda ma'lum lavozimlarga tayinlanadi va biz bir kun kelib ularning ismini e'lon qilamiz ta'lim vazirligi oltinchi sinfdan o'n ikkinchi sinfgacha bo'lgan qizlar uchun ta'lim tizimini yaratish ustida ishlamoqda dedi u poytaxt kobulliklar o'rta maktab qizlari o'qishga qaytishidan umidvor mamlakatning ayrim joylarida maktablar ochila boshlagan xususan boshlang'ich sinflarda qizlar o'g'il bolalardan alohida o'qitilmoqda <laughs> barcha yoshdagi o'g'il bolalar maktabga qaytgan qizlar esa faqat boshlang'ich sinflarda tolibondan o'rta maktab qizlarini ham sinflarga qaytarishni so'raymiz deydi sohil ismli bir kobullik matbuot anjumanida zabihulla mujohid islomiy davlat jangari to'dasini ham tilga oldi xabarlarga ko'ra shu hafta boshida jihodchilar jalolobod shahrida bir necha xuruj uyushtirib o'nlab tolibni o'ldirgan mujohidga ko'ra mamlakatda na al qoida bor na islomiy davlat iroq va suriyadagi daish bu yerda yo'q ba'zi afg'onlarimiz daish mafkurasini qabul qilgan bo'lishi mumkin ammo xalq buni qo'llab quvvatlamaydi xalq qo'llab quvvatlamagan narsa xavf bo'la olmaydi islomiy amirlik xavfsizlik kuchlari qo'rqoqlarcha hujumlarni to'xtatishga tayyor dedi u kecha jahon sog'liqni saqlash tashkilotining bosh kotibi tedros Adhanom gebreysus kobulda bo'lib Taliban rahbariyati bilan uchrashdi gebreysus twitter orqali tibbiy muassasalarda bo'lib tibbiy xizmatchilar bilan uchrashishini bildirgan afg'onistonga gumanitar yuk yetkazish va muhtojlarga tarqatish jiddiy muammo ekan Taliban barcha to'siqlarni bartaraf etishga gumanitar xizmatchilar va xalqaro tashkilotlar idoralari xavfsizligini ta'minlashga so'z berdi yamanda hokimiyat uchun kurashayotgan husiylar 2018 ming o'n sakkizinchi yil aprelida havo hujumida halok bo'lgan guruh sardori solih samadning o'limiga aloqador deb topilgan 9 odam qatl etilganini ma'lum qildi husiylar ma'muriyatida prezident lavozimini egallagan samad mamlakat g'arbidagi hudayda port shahrida saudiya arabistoni yetakchiligidagi arab koalitsiyasi hujumida o'lgan husiylar janubdagi adin shahrida o'rnashgan va arab koalitsiyasi harbiy madadiga tayangan hukumat bilan hokimiyat talashmoqda saudiya arabistoniga ko'ra husiylar shunchaki eron qo'lidagi qo'g'irchoqlar tehron bunday da'volarni inkor etib keladi husiylarga ko'ra qatl etilgan odamlar koalitsiyaga maxfiy ma'lumotlarni uzatib turgan josuslik qilgan sudanda davlat to'ntarishiga harakat fosh etilgani aytilmoqda unga aloqador odamlar ayni damda tergov qilinmoqda sudan davlat televiziyasiga ko'ra fitna amalga oshmagan fitnachilar omdurman shahrida davlat matbuotini qo'lga olishga harakat qilgan harbiylar tanklar yordamida nil daryosining narigi tomonidagi shaharni poytaxt xartumga ulovchi ko'prikni to'sgan ikki ming o'n to'qqizinchi yilda sudanning uzoq yillik diktatori umar al bashir hokimiyatdan ag'darilganidan beri harbiylar mamlakatni fuqaroviy ma'muriyat bilan kelishib boshqarmoqda muvaqqat hukumat fitnachilarning bashirga sodiq odamlar ekanini aytyapti kanadada o'tgan muddatidan erta saylovlarda amaldagi bosh vazir jastin trudo g'alaba qozonib yangi 6 yillik muddatga saylandi g'alaba nutqida trudo mamlakatni koronavirus pandemiyasidan olib chiqishga so'z berdi bizni bu ishga yana lozim topdingiz pandemiyadan o'tamiz oldinda yorqin kunlar kutyapti bizni dedi u liberallar partiyasi ikki ming o'n to'qqizinchi yildan beri parlamentning quyi palatasida ozchilikda bo'lishiga qaramay uning sardori trudo mamlakatni boshqa partiyalar bilan ittifoqlar orqali boshqarib keldi maqomini yaxshilash uchun u erta saylov chaqirtirib unda g'alaba qozondi biroq ko'pchilik ovozlarini yana qo'lga kirita olmadi pandemiyaga qarshi kurashda trudo hukumatı fuqarolar va bizneslarni qo'llab quvvatlash uchun ko'p miqdorda pul ajratdi emlash dasturini jadallashtirishga harakat qildi konservatorlar sardori eron otul trudoni pandemiya paytida erta saylov o'tkazib mamlakatni yanada bo'lib qo'yganlikda aybladi liberallar partiyasi parlamentda yana oschilikda ekan so'lga og'ib ketayotgan yangi demokratik partiya kabi muxolif fraksiyalar bilan qayta hamkorlik qilishga majbur xalqaro hayot dasturidan o'rin olgan bugungi xabarlar bilan sizlarni men odil ro'zaliyev tanishtirdim salomat bo'ling